51 ga kirdi birinchi kinoingizni ko'rgan odam. Qo'ying endi. Ya ko'ryapti, hali ham ko'rishyapti, Hech kim ko'rgani yo'q. O'sha kinolarni eslashadi hali ham. Buni hozir bayramlarda faqat shu kinolar. Siz shunaqa deb o'ylaysiz, men sizga garantiya beraman. Men umuman bo'pti, опрос qo'yib yuboring mana shu yerda. Опрос, вопрос qo'ying endi, mana bu kinosini ko'rasizlarmi, yo'qmi degan bitta опрос qo'yib yuboring. Kommentariyaga yozishsin. Ko'rsatuvni boshla. Ras menga ishonmayapsizmi? Ras shunaqa bo'lyaptimi? Mana опрос o'tkazib yuboring. Ko'rsatuvni boshlaylik, Alisherjon endi. Boshlang. Yo'q, men boshlang, xo'p, boshlang. Ko'rsatuv boshlaymiz. Motor ketdi. Motor bormi? Bor. Nasrin ham buzadi kelgandan. Boshlang, kim boshlaydi? Bugungi mehmonimiz ko'pchilik kutgan, ko'pchilik maza qilib, intiqib kutgan aktyorimiz. Men to'g'risi uncha tanimayman. Alish Eruzoqov. O'tni qarasan, o'tni. Eruzoq. Qayerdan oldingiz bu ismni hozir? Ey, qayerdan oldingiz mana shu ismni hozir? Er uzoq. Nima degani u er uzoq? Mana Alish ism bormi? Hech eshitganmisiz shunaqa ism? Eruzoqov. Ey, to'g'ri yozdingizlarmi? Ketdi, bu boshlang.